Факт 24 e'tibor qaratadi. 6,5 milliard so'mga qurilgan, ammo ayni vaqtda yaroqsiz holga kelgan ko'prik taqdiri. Ko'prikning umri nega buncha qisqa bo'ldi? Bu haqda dasturimiz davomida albatta to'xtalamiz. Hozir esa e'tiborni yurtimizdagi taqsimlash markazlaridagi holatga qaratamiz. Ayni vaqtda Xulkar, O'zbekistonda COVID-19 infeksiyasiga chalinganlar soni 58 mingga yaqinlashib qoldi. Qariyb 54 mingga yaqini sog'aygan bo'lsa-da, hamon kunlik kasallanayotganlar soni kamaymayapti, ming afsuski. Shu bois bugun taqsimlash markazlarida ham bemorlar davolanyapti. Hamkasbimiz Toshkent shahridagi Ichki ishlar vazirligiga qarashli davolash markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Bu markaz 750 o'ringa mo'ljallangan. Hozirgi kunda markazimizda 700 dan oshiq bemorlar davo muolajalarini olmoqda. Bozorlarda, to'y hashamlarda, bazmlarda, fuqarolar ko'p to'planadigan joylarda karantin qoidalariga rioya qilmaganligi tufayli ularning soni kundan-kunga ko'payib bormoqda. Mutaxassisning so'zlari mutlaqo to'g'ri, chunki virus kundan-kunga qiyofasini o'zgartirayotgan bir paytda hali hanuz karantin qoidalariga befarqlik bilan qarayapmiz. Orzu-havasimiz deb to'ylarni ko'paytiryapmiz. Vaholanki ularning natijasini mana shunday markazlarga og'ir va o'ta og'ir ahvolda keltirilayotgan bemorlar misolida ko'ryapmiz. Qanaqa kasallanib qoldingiz? Endi mana to'y hashamlarda, yig'inlarda ixtiyotsizlik qilib maskamiz bo'lsa ham shu vaqtida almashtira olmadik. O'sha e'tibor bermadik. Karantin qoidalariga rioya bermadik. O'shani hisobiga mana mashinaqa kasallarni orttirdi o'zimizga. Ma'lumot berilishi zotiljam kasalligi ham aynan kuz va qish mavsumlarida ko'payadi. Markazga murojaat qilayotganlarning tashxisi esa aynan zotiljam, ya'ni pnevmoniya bilan bog'liq. Qolaversa, bugungi kunda pnevmoniyaning ham o'nlab turlari mavjud. Bunday xastalikda esa uy sharoitida yoki bilib-bilmay davolanish kasallikning avj olishiga olib keladi. Muzdek suv ichaman. Keyin shu ozgina ismam chiqdi. 3-4 kun uyda yotdim. Men yoshim katta bo'lgani uchunmi? Shu ozgina o'tqizimman shekilli yotib va yaxshi bo'lib qolaman deb yotdim. Yurtdoshlarga murojaatim shu ediki, muzda ichib qo'yishmasin, yelvizida bo'lishmasin, o'zligini nihoyatda asrashsin. Salkam bir yillik tajribadan ma'lum bo'lishicha, toshdor virus markaziy nerv tizimiga, qolaversa inson organizmining turli a'zolariga o'z ta'sirini ko'rsatyapti. Shuning uchun surunkali kasalliklari bor keksalar o'zlarini ehtiyot qilishlari lozim. Muhimi karantin qoidalariga so'zsiz amal qilish, to'g'ri ovqatlanish hamda jismoniy harakatlar bilan shug'ullanish kasallikni yengishning asosiy omili ekanligini unutmasak bas.